Quvvat Video studiyasi taqdim etadi. Eng yuqori sifatli o'zbek va hind kinofilmlari, kliplar to'plami, konsert dasturlarini litsenziyalangan audio-video kassetalarda va VCD-DVD disklarda sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Quvvat Video studiyasining do'konlaridan xarid qiling. Vaqt bo'linglar. Chiroqlar o'chmasin. Boshkinglar omon bo'lsin. Chiroqda gap ko'p. Bir yigit farzandi yo'q ekanda, bir otaxon nasihat qibdilar. Doktor poxtirga ko'rsatdingmi dedi. Ey. Eskicha qildingmi, eskicha o'qittirdingmi? Ha. Bo'lmasa bir aziz joylarga chiroq yoqib bo'lgin, ko'payib ketasan debdi. Bolasi yo'q ekanda haligina. 5-6 yildan keyin o'tib qopti shu yigitni eshigini tagidan. Shuni duo qilgan edim, ko'paydimikin deb kirib, bunaq qarasa hovlida bolalar g'imir-g'imir quyurganmish. Otaylar duo qilganmanlar. Onaylar qani? To'g'rixonaga ketdilar deb tipta kattaroq. Ya, yaxshi dedi. Otang qani? Otamga 5-6 yil oldin bitta kazel chiroq yaqin degan ekan, shuni o'chirgani ketdilar debdi. Chiroqinglar o'chmasin ilohim. Bugun bayram. Bayramlar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin, tinchlik, omonlik bo'lsin. Tinchlik, omonlik bo'lib tursa, sizlar bilan biz to'y tomoshada ko'rishaveramiz, ha? Ha deb turinglar, masalaga nikoh o'qib olmaymi, jim o'tiribsizlar. Ha deb turinglar. Ha ana. Yaxshilik bo'lsin. Dunyoda eng bebaho ne'mat nima? Ha onajon, bebaho ne'mat nima? Yaxshilik bebaho ne'mat. Ha. Juda bebaho bo'lib ketdi oxirgi paytda yaxshilik. Ulustiga qimmat ham bo'lib ketdi ona, sezyapsizmi? Omon bo'lsa bo'lib qoladi, Xudo xolasa. Bebaho ne'mat tinchlik. Oilang tinch, san tinch. Oilani kim tinchitadi? Oilani? Akam. Kelinoyimga imlayaptilar. Yashang. Sog' bo'ling. Sizni kelinoyim tinchitmasa hali beri tinchimassiz. O'zingiz ham aka. Ayol tinchitadi. Ayol nafaqat oilani, jahli chiqsa erini ham tinchitaveradi. Hazillashib bo'lmaydi. Bir ayol erini eriga dada jonisi desa, labay oyi jonisi, siz Sirdaryoni bo'yiga borasiz. Siz uchun Amudaryoga borib, Sirdaryoga borsangiz bo'ladi. Qarmoqni tashlaysiz, o'zim ham tashlayman. Yo'q, qarmoq tashlasangiz yetadi. Tilla baliq tutmaguncha uyga qaytmaysiz. Tilla baliq tutsangiz, tilla tilagini deydi. Shunda aytasiz, mani xotinim dunyodagi eng go'zal, eng boy ayolga aylansin deysiz. Xo'p bo'ladi xotinjon. Akam kelib qarmoqni otib, 3 kun poylay yotib, 3 kun deganda qarmoqqa tilla baliq ilinibdi. Tilla tilagini debdi. Akamiz chof kelib, 3 kun ichida xotini gapirishdan chiqib qolgan. Yoqdan bu yoqqa yurib nasihat qilib ketib qopdilar tilla baliqqa. Qachongacha yer yuzida terrorizm odamzodga xavf soladi tilla baliq? Terrorizmni bartaraf qilgin, siz tilla baliqam. Men seni qarmog'ingni bartaraf qilolmagan terrorizmni bartaraf qilaman. Naqa ishlagan mani qurbim yetmaydi, boshqa narsa so'ra. Ha, u unda mani xotinim dunyodagi eng go'zal, eng boy ayolga aylansin. Xo'p bo'ladi. Xotiningni birga olib kelganmisan debdi. Yo'q. Men xotiningni ko'rmasam qanaqa qilib boy yoki go'zal xotinga aylantiraman? Suratlari yo'qmi? Bor, qani, mana. Suratlarini ko'rsatgan ekan baliq ham. Qani, qaytarib beribdi suratni. Og'ayni xo'p desang, xap bo'lmasang, kema yaxshisi terrorizmga qarshi kurashib qolaman. Xotining shundoq ham go'zal va boy ekan. Xotinlari militsioner ekanda formada xumrayib tushgan ekanda qo'rqib ketib qolibdi baliq. Lekin terrorizmga qarshi kurashish hammamizning muqaddas burchimiz. Ona ham mana siz ham kurashishingiz kerak terrorizmga qarshi. Men qanaq kurashaman deng? Qanaq kurashasiz? Shu terroristlarni qarg'avoraverasiz, o'zidan o'zi tinchib ketaveradi, Xudo xolasa. O'shalarga ham insof bersin-da. Insof bersin, aytganingiz bo'lsin. Boshingiz omon bo'lsin. Bir yigit militsiyaga ishga kiraman deb kelibdi. Ichasizmi? Ozmas. Mumkinmas. Bo'l tashlayman. Chekasizmi? Ozma. Mumkinmas. Tashlayman. Ayollarga qaraysizmi?
qarabam qarabam ozmas mumkinmas bo'ldi qaramayman joningizni berasizmi kasbingiz uchun beraman o'ylab gapiring berasizmi joningizni beraman o'ylab gapir o'ylab gapiryapman ichmagandan keyin chekmagandan keyin xotinlarga qaramagandan keyin bunaqa jonni kimga keragi bor olaveringlar ishga olishibdi yo'q bo'lib ketibdi uch oy yo'q juda fidoyi bola ekan bu oyligini olgani ham kelmaydi chaqirib olib so'rashibdi ha nimaga oyligingizni olmayapsiz ha oylik ham berasizlarmi ha man noto'g'ri tushunibman nimani noto'g'ri tushundingiz man hali pistolet berganinglarga bo'ldi o'zing bir amallab tirikchiligingni qilaver deb aytdinglarmi deb tushunibman jinoyatchilar bekinyotibdi boringlar qo'lga olib kelinglar debdi sherigi bilan jo'natvoribdi sherigi bilan ikkalasi pistirmada yotganimiz oshna ha san bor san birinchi bor yo'q san bor birinchi yoshing katta san birinchi borgin bostirib kirasan ustiga yoshing katta kir san bor yo'q san bora qol nimaga man birinchi boraman san birinchi boravergin sanchi man qasdingni olaman xudo xohlasa hech qaysi birlari jonlari ilohim tinch bo'lsin sog' bo'lsin salomat bo'lsin og'rimasin keyin bir narsani aytib qo'yay ichki ishlar xodimlari vatan posbonlari hammasi govdali savlatli a ko'rsa havos qiladigan a opa to'g'rimi haqiqiy o'g'il bolalarda xizmat qiladigan ha astag'firulloh a hech ko'rdingizmi bunaqa yurganini to'xtadim mashinani to'xtadim shunaqalar urush qilibdi bir joyda urushga olgan ekan tankka kelayotganimiz granata ot portlat debdi ot yo'q ot yo'q ichida o'g'il bolalar bor bo'lmaydi ot yo'q o'g'il bolalar bor isi bo'pti xayrlashamiz bo'pti jonim xayr deb turgan ekan tankka to'xtabdi luk qapog'i ochilib bittasi chiqib qochinglar o'tib ketinglar qochinglar debdi boshginasi omon bo'lsin shu o'g'il bolalar hammasi havos qiladi vatan posboni bo'lish a o'g'lim sizni otingiz nima yaxshi kelingchi otingiz nima sizni mardon mardonbek kim bo'lasiz katta bo'lsangiz bilmadim bilmadim vatan posboni bo'laman degin bo'lasanmi militsioner bo'lasanmi ana baraka top lekin militsiya bo'lish oson emas o'g'lim hali kazarma hali usilenie hali xizmat hali safar bu yoqqa chiq qo'lingni ber kel kel aqo kelaver baraka top umring uzoq bo'lsin mana bitta militsiya do'stim bor kech keladi uch to'rt kunlab uyida bo'lmaydi ikkita o'g'ilchasi bor ikkita o'g'ilchasini kelib peshanasidan o'pib xotini oshxonaga chiqib ketgan ekan chaqiribdi deb so xotini araz deydida endi xotinlar vaalaykum assalom yaxshimisiz xotinni chaqiryotiring xudo bola berdi oting nima shahzodbek kim shahzodbek shahzodbek baraka top bu mardonbek shahzodbek hali joyda qo'ling beraver hali joyda xotinni chaqiribdi keling desa xotinlari aytibdi ana ikkita o'g'lingiz o'zizga o'xshagan vatan posboni hamyoni poylab yotibdi uxlagani yo'q desa kelib bunaqa qarasa shahzodbek degan o'g'li uxlamasdan turganimiz nimaga uxlamayapsan o'g'lim desa shahzodbek aytibdi man emas mardon akam man yotib tomosha qilaylik desam ko'rinmaydi deb aytdilar debdi uni televizor ko'rmoqchi ekanda shahzodbek kim bo'lasiz katta bo'lsangiz futbolchi futbolchi boshqa qiladigan ishing yo'qmi kop katta bo'lib koptolar orqasidan quvlab yurib a undan ko'ra san tish doktori bo'lgin tish doktori pulli ish boy kelsa pulini olasan har sug'urganingda qo'shaveradi qo'shaveradi olaverasan
bir boy adam kepti de çiş doktorunu aldı ya. Ağzını açıyor ötürgen eken çiş doktoru ağzını açıp dur. Ağzını açıp dur. Tilla, kumuş, platina, hazine. İyi brilliant diyen var mı aka? Hay zıbırı ağrı vattı. Hay zıbırı ağrı mı yaptı mı? Ya ağrı vattı dıptı. Ağrı mı yaptı? Signalizatsa kokuyor içine signalizatsa dıptı. Sen çiğ ağrı mıydı mı? Yok. Ağrı mı gani yakışı. Doktora barbakan mı sen? Borgan mı? Borgan mı sen? Ha? Plomba kılışke. Plomba kılışke? Katine. Şimdi de. Bereket ol. Sağ ol. Sağ ol. Damla gen bargın. Kokuttırış gerek. Kek oku olmam. Maktapta. Uzun yok olsam. Yakışı. Yakışı. Rahmat. Bereket ol. Sağ ol. Umurun sağ olsun. Rahmat. Mardan Bey. Hayran bulup durursam. Nemege çıktım bildim. Sağ bugün. Kim bolalı yanında oturgan apay? Ayım ola. Ayız. Sizdeki çuraylı bolalı tutkadan. Ayolga bana şu soğukanı biraz. Umruz uzağı olsun. Bolayız arzu havasını koruyun. Şu el yurtta hizmet kıladığım bolalı olsun. Sılaka hizmet kılamandım. Şeylanıp tuturgan acayip ustaz sanatkarlarını teklif kısak. Ruhsat verseyler. Sazandalarımız el yurt tanıgan. Kayağdasılar. Merhamet. Kiriler. Uzbekistan halk artisti Abdullah Hatake neyçi ahad deyişedi bilesinler mi bana? Kelin merhamet. Bu kişi Abdurrahman Hake Uzbekistan'da hizmet gösterken artist. Bu kişi bana Koçkar Hakem. Dairede Koçkar Hakem. Koçkar Hake kelin. Kelin. Karsak ile ayemeyler bana. Umurlar uzağa olsun. Bereket hafızsın. Umuruz uzağa olsun. Rahmet. Abdullah Hatake. Ney kanı ney? Neyiz kanı neyiz? Ney yok alıp kalmasın çünkü tek hesap koydum. Hani. Allah Allah. Milise hadimleri koşup yoldan çıkar dedi. Gördünüz mü? Bereket olsun. Abdurrahman Hake sağ olun. Sizinki tayyar. Haşim Hakem safarda yekeller ha? Haşim Hakem safarda yekeller. Başlar aman mısın? Bir gıççe içi bereken de. Tuğge borsayım, kanset borsayım, 40 sum yapıyorlar. 40 sum. Hatın ayıp dedi. Ne demek 40 sum kurtarıp geliyor siz? Siz sın turtla dedi. Hiii, 40 sum. Sımıgı olsun da alaba. İse hatını sımıgı olsun da mı? He dedi. Hatını hemen şurum kursuna. Aldıra bilsem çengçi geri gitti geldim dedi. Çengde bu mintemekinsin karay. Sımıga karab pul tolagan şekillik Uzbekistan halk artisti Zamira Suyunu 3 kişi getik geldi. Sağ olun. Rahmat. Sahnada İçki İşler Vazirliği ansamblin kızıkçısı kino aktör Valijon Şamşiyev. Assalamu aleyküm. Ak niyetlerde, appak libaslarda, yüzlerde appak tebessüm bilen peyda buldu böyle. Şunca adam var mı? Dıp korkadı gön peytimiz otup gitti. Çünkü sizler yaşlı niyetteki gençler bugün yurtimizni acayip pasponlarını bayram günü sizler bilen birgelikten nişanla yapmış. İtibar verip durup ben hemen ayarlarını közüge. Bekarge çırağı yaratılgeni yok. Ayarlarını közüge karış için yaratıldı. Hemen ayarlarını közü kestimimdeki bir şüphede. Hatının tiki uçup ögenden ki şuna kıyken. Sor eken. Dekin kop gepirseyiz ağzı izleyem tiki koyar eken. Yürü ararken sen de mi? Ak libas nimanın manasını bildiradi? Nima manasını bildiradi? Kim aytadi? Ak libas. Ak baxtlilik, baxtlilik, xursandchilik. Bittasi ham bolasiga aytgan ekan, "Bolam, ak libas baxtlilikni bildiradi, xursandchilikni bildiradi." deb bolasi aytgan ekan, "Bildim dada, bildim. Nimani bilding, bolam? Nima uchun kiyovlar qora kiyishini bildim." İlahim hamma baxtli bo'lsin, qo'shganlar bilan qo'sha qarasin. Ichki ishlar idoralari xodimlarini ham hayotlari juda ham o'ziga yarasha mashaqqatli tomonlari bilan
boy. San'atkorlarda ham hayotini o'ziga yarasha mashaqqati bor. Biz ham uyga kam kelamiz. O'zim ham uyga kam kelaman. Yaqinda bildim 3 ta farzandim borligini. Umrlari uzoq bo'lsin, katta bo'lsin. Bir kuni hamma ishlarni o'zimcha yig'ishtirdim. Bu bo'lgan gap, o'zimi qizimdan eshitgan gapim. Hamma ishlarni yig'ishtirib, bir oilam bilan o'tiray dedim. O'zim bozorga chiqib, bozorlik qilib keldim. Oshlar tayyor. Soat 6 bo'ldi, qorong'i tushyapti. 7 bo'ldi, 8 bo'ldi. 9 ga yaqinlashganda 7 yasharli qizim yonimga kelib menga gul tutdi. Yaxshimisiz? Mendan yaxshiroq ekansiz. Rahmat, gulob kelganingizga. Katta qiz bo'ling. Qizim yonimga kelib nima deydi? Dada, bugun biznikida qolasizmi dedi. Xizmatlarimizga ko'z tegmasin. Xalqni xizmatda bo'lib yuraveraylik. Xizmat safarlardan qaytib kelgandan keyin odam ayolini ham safarga aylantirgisi kelib qolar ekan. Bir ichki ishlar xodimlarini safardan bo'shab qaytib kelgani xotiniga aytdi. Yur debdi, bir chet ellarga borib dam olib kelamiz. Mana putyovka bor. Mana. Mana yugur tezroq bolajon. Yugur, yugur. Yugur. O'tib ketaver, o'tib ketaver, o'tib ketaver. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? So'raganda ayb yo'q, to'g'riga qarang. Qaysi tomondan keldik? Bo'natdan. Endi qayoqqa borasiz? Opamning oldiga. Boring opangizning oldiga. Dahshat. Bitta manda tom yo'qsam bularga o'rnatilmagan shekilli. Zo'r bola bo'ladi, xudo xolasa katta bo'lsa shuni shetga qo'yib qo'ya qolay. Ana endi akamiz aytdi, yur xotin bir aylanib kelamiz chet yillarga. Mana putyovka deb qo'llariga beribdilar. Yo'lga chiqibdilar, samolyotga chiqibdilar. Endi birinchi marta chet yilga chiqayotgan ayol qanaqa bo'lishi mumkin? Ko'zlari ham boshqacha bo'ladi. Atrofga qarashi ham boshqacha bo'ladi. Samolyotda o'tiribdi. Akamiz ham shunda ayoli tomonga qarasa, ayoli o'tirganmish. Hayolli payrishon. Akamiz ayoliga qarab, xotin, hozir nimani hayol qilyapsan desa? Nimani hayol qilyapsan? Ayt, men hayol qilayotgan narsa shuki, qani endi uydagi men sevib chaladigan pianino shu yerda bo'lib qolsa. Chalim bo'lmasa, samolyotda pianinoga bo'laman. Chunki putyovka ustida qolib ketibdi. Hayol parishonlikdan o'zi asrasin. Hayolimiz joyida bo'lsin. Bizi hayolimiz hammasi joyida. Hayol shuki, vatanning haqiqiy farzandlari bo'lib unga xizmat qilish. Xudo xolasi bu yerda ham shirin hayolliklar turibdi. Bugun bir yangi narsani hayol qilib sizlarga xizmat qilgani kelganmiz. Bir yangicha holatda sizlarga xizmat qilmoqchimiz. Bu yangicha holat shuki, san'at oliygohida o'qiyotganimda, qo'g'irchoq fakultetini bitirgan paytlarimda bir allambalo hayollarni hayol surgan edik. Bu Umidjon yigit xuddi shu paytda qo'g'irchoq spektakllari ko'proq qorong'ilikda ko'riladi. Shuning uchun hamma chiroqlarni o'chirishni chin dildan iltimos qilaman va maza qilib tomosha qilish uchun sizlarga imkoniyatni tashkil qilamiz. Marhamat. Har xil holatlarda, har xil vaziyatlarda bizning xalqimiz maza qilib dam olishni biladi. Demak, boshladik. Ishchilar idoralari xodimlarining tuxumlari ko'paygan.
Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Sizlar idoralar xonimlar ajoyib bayram kuni bilan biz ham tabriklaganingiz yetib keldik. Xullas, qarab bir guruh hayvonlar tabriklaydi. Qasaklaringiz bilan kutib olsangiz, marhamat. Bayramlar muborak bo'lsin. Ijozat etsangizlar, men o'zim yozgan dostonni shoshilmasdan sizlarga bir soat o'qib bersam. Nega endi faqat kiyiksiz tabriklaysiz? Quyonlarga nega siz faqat tabriklayorasiz? Chunki meni shohim bor. Shohni ham sindirishadiganga o'xshaydi. Qoshlik, quyon, quyon. Eng zo'r tabrikni mana men ijro etaman. O'z qo'shig'imni sizlarga ijro etsam. Bu o'zimning qo'shig'imda. Endi zamonga qarab biz ham chet eldan o'g'irlaganmiz va aranjirovkasini o'zim qilganman chet el qo'shiqlaridan. Xuddi shunday qilib bir guruh san'atkorlarni quvlab keldim. Marhamat, tomosha qilib dam oling. Hills, to let my people go. Let my people go. Zamanı bir naz di bölür mende, halazımlık yarın neredesin? Ey, soğrağıdan var mı? Bir soğudan etki. Ancanlikler çakalaklı ham, sizleşedi ancancasiga. Manday şirin yılçaklı gülen, sizleşedi ancancasiga. Bağlarda askiya bazım, zor yedi Abdülhay Maksın. Söz mağzını kılışıp hazım, külüşeden cençesine, külüşeden cençesine. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Tight and a big tight.
umringlar uzoq bo'lsin. Bayramingiz yana bir bora muborak bo'lsin. Hamisha qushday parvoz qilib yuraveringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Zerikmadinglarmi? Qolmanglar, rahmat. Qo'shinglar omon bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin, sog'bo'linglar, salomat bo'linglar. Joninglar sog' bo'lsin. Shu ichki ishlar xodimlarini hurmat qilib bayramlarida birgalashib hamroh bo'lib o'tiribsizlar, sog' bo'linglar. Bu bayramlar bilan tabriklaymiz deb bir otaxon kelibdilar, nuroniy otaxon. Shu kishini taklif qilsam maylimi? Xo'p bo'ladi, mana marhamat, keling ota. Assalomu alaykum ota. Assalomu alaykum ota. Ota, xush kelibsiz. Davno kelganman bo'lamanmi? Farvang, keling keling, mana marhamat. Keldim bo'lam, anganib ketay, o'rgulib ketay bo'lam. Ichki ishlar xodimlarimizni otamiz tabriklaydi. Ha, tabriklayman, tabriklayman. Undan oldin sizdan bir narsani so'rayman bo'lam. Siz hali mahalla posbonlaridanmisiz? Kiyimlaringizni o'zgartiryapsiz, o'rgulib ketay. Shu mana kampirim yo'qolib qoldi, aytanib ketay, topib ber. Topib beradi. Topib bermasang ham top beradi, top bersang ham top beradi. Endi topib ber. Kampirizni nimaga yo'qotasiz? Yo'qolib qoldi, yo'qolib qoldi. Qanaqasiga yo'qoladi? Topib ber dedim menga, topib ber dedim. Xo'p, ota baqirmang. Iltimos qiling, iltimos, yordam bering, yordam bering. Ha, yordam, ha, bolam, yordam bering. 10 ming berib turing. 5 so'mga pufay sotibdi. Sizga o'xshagan bir otaxon. 5 so'mga pufay sotibdi-da yozibdi. Ey xudoyo, xudovanda. Senga xat yozyapti bir qiynalib qolgan banda. 5 ming jo'nat, yo'q, 10 ming jo'nat. U xat yozib yuboribdi. Pufayni ishirib yuborgan ekan. Bir daraxtga osilib qolgan ekan, bir militsiyaga tushib, pufayni olib qarasa, bir 10 ming so'ragan. Oli janob yigit ekan. Shunda cho'ntagini kovlabdi-da, 5 ming puli bor ekan. Haligini sharri pufayni ipiga bog'lab, militsioner vatan posbonidan uchirib yuboribdi. Olib qarasa 5 ming, yana xat yozibdi. Ey xudoyo, xudovanda, sendan 10 ming so'ragan edim, 5 mingini militsioner balam olib qo'yibdi, deb yozibdi. Tushundingizmi? Ajab bo'pti. Ajab bo'pti. Nimaga yozadi, o'zi topsa bo'lmaydi. Shuni aytamandim. Lekin sen menga kampirimni topib ber, aytadim bolam. Kampiriz rostdan yo'qoldi. Yo'q, hazillashayotganim yo'q bolam, yo'qolib qoldi, topib bering, aytadim ketay. Xo'p, nima nimalarini ayting, tuzilishlari qanaqa? Tuzilishlar urg'ochi, nima, ayol edim. Ayol. Yo'q, belgilarini ayting, belgilarini. Yo'q, kalla bo'm. U hayvonmi deyki, men unga belgi qo'ysam bolam. Yo'q. Nima? Ko'rinishlarini aytdi. Ha, ko'rinishim ham uzoqdan xira ko'rinardi, yaqindan tiniq edi. Yo'q. Ha, yuz tuzilishlari, qaddi-qomatlari. Ha. Labi burishgan. Jag'i tushgan. Kecha qo'shni bilan urishgan edi. Bodam qovoq, kichvaraq quloq. Qaddi-qomati bukilgan, unga faqat kamina tegilgan. Ya siz tushunmadingiz. Masalan, meni turmush o'rtog'im qora mag'izdan kelgan, ko'zlari charas, sochlari qo'ng'iroq, ovozlari jaranglab turadi. Oy, kiyimlari yarashadi o'zlariga. Mushkam bar hidlari keladi. Bildingizmi? Istaralari issiq. Qo'yam. Senikini qidirib qo'ya qolay. Bizikini qidirmasa ham bo'ladi. 2 soat kechroq kelsam o'zi topib oladi. Agar ketay bo'lam. Top bera olmaysam. Top bera olmaysam men. Meni majeta xafa qilib turmasa topa olmaysam. Umid bilan kelgan edim. Sizni kampriz bekorga yo'qolgan emassizlar. Ha. Bundan oldin ham yo'qotganmisiz? Ha, 3-tasini yo'qotganman. Ana, bu 4-tinchisi. Shu gapdan xabarim bor edi mani. Yo'q-a? Birinchisini nima qilib yo'qotgansiz? Birinchisi bolam nima qo'ziqorin olib kelgandik, zaharli qo'ziqorin ekan, zaharlanib o'ldim. Ikkinchisi. U ham qo'ziqorindan zaharlanib o'ldim. Yana olib kelgandim.
Uchinchisi. Kaltaya bo'ldi uchinchisi, kaltaya bo'ldi. Tushunmadim ota. Kaltaya bo'ldi. Qalaqasi kaltaya bo'ladi? Qo'zug'orni ishdan bosh topgan uchun kaltaya bo'ldi-da. Jinoyatchilik kattasi siz ekansiz o'ta. Bolam, yo'q, men hazil qildim bolam. Hazil qildim. Butun mahalladagilar biladi meni hazilkashligim. Butun mahalladagilar bilar ekan sizni hayolingiz joyida emasligini. Yo'q, hayolim joyida. Ha, bittasi bilan qo'sha qarayapman. Shuni qidirib topolmayapman. O'sha qo'sha qarayapganingizni o'g'lingizga jo'natib yuboribsiz-ku. Yep. O'g'lingizkida ekanlar, o'g'lingiz kelib aytdilar. Otam siqilib yurgan ekan kampirim tani deb. Kelib qolsalar ayting, biznikiga jo'natganlar deb kelib. O'zim jo'natdim faqat. Ha, ana. Hayol joyidan emasdan o'zi shunaqa ekan. Qadirdonlar, odam keksaygandan keyin 2 kundan keyin bir-birini qidirib qolar ekan. Odam bir-biriga suyanib qolar ekan bolam. Aynan. Lekin bu tomoningizda qoyilman. Hamma narsani bilibsiz. Xo'p. Yana bir qoyil ish qilsangiz. Nima ish qiling? Shu mahallaga meni posbon qilib qo'ying. O'zini qora kampirini qorovullamagan cholni posbon qilib oladim. Sizni ovora qilmasdan o'zim qidiraverardim. Sizdan qanaqa posbon chiqadi? A? Ana qilib yurasizmi? Kitobda jinoyatchini ko'rib qolsangiz. To'xta! To'xta! Nima olib ketyapsan? Hurmatimni qaytarib ber deysizmi? Qaltirab turasizmi? Yo'q, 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 qaltiramayman. Men foydam tegadi mahallaga. Nima foydaga istayapsiz? Mana o'tgan yili mahallada haliga militsiya punkti qurildi. Ikki qavatli qilib qurishdi-da. Shu yerda men hasharga bordim. Butun mahalla hasharga keldi. O'shanda hali tomni yopayotgan usta yiqilib tushdi. Xo'p. Avvalo xudo men sababchi bo'lib o'sha tirik qoldi. Ha, qalaqasiga tirik qoladi. Ushlab qoldingizmi uni? Yo'q, yo'q. Nima qildingiz? Salqinroq ekan deb devor tagida choy ichib o'tirdim. Ha. U falakatda oyog'i sirg'anib tushib ketib qoldi. Xo'sh, qocha olmay qoldim, ustimga tushdi. Men 2 oy banichada yotdim. U o'sha binoni bitqizib berdi. Foydam tegmagani ma. Foyda istekkan, yaxshisiz yo'q. Yaxshisiz yo'q. Undan ham dahshat foydam tekkan bir. Qanaqa foyda istekkan? Mahalladan nima boyvachcha bordi, rahmatulloh boyvachcha degan. Shuni sigiri yo'qolib qoldi. 2 hafta qidirdi ichki ishlar idoralari xodimlari, topolmadi. Oxiri men topib berdim-ku, bola. Men topdim. Men topdim. Qanaqa topdim? Nima? Qanaqa topdim? 2 hafta kutdim. Xo'sh. Keyin qarasam hamma qidiryapti sigirlar. Ha. Men ham qidirishni boshladim. Xo'sh. Mhm. Shunda ertalab turdimda. Hammani sigir qidirib kayfiyati yo'q. Qarasam. To'g'ri bordimda. Bekitib qo'ygan joyimdan olib keldim mana, bola. O'zingiz bekitib qo'ydingiz. Ha, ha. Jinoyatchi ekansiz. Yo'q, yo'q, odam endi mahallanali bog'ini hayvon qilyapti, shuning uchun bekitib qo'ygan edim. Otajon, sizni jon deb vatan posboni, mahalla posboni boshqosh bo'lindir degu, lekin siz qarib qolgansiz. Yo'q, bola, men hali ham yoshman, bola. Yo'q, yosh emassiz. Men yoshligimda qanday bo'lsam hozir ham shundoqman, men bola. Ha, men hozir ham shundoqman. Qanday bo'lsangiz hozir ham shundoqsiz. Isbotlayman, isbotlayman hozir. Isbotlay. Mashatda isbotlayman, aytib ketayman. Mana ehtiyot bo'lib tur, bola. Ehtiyot bo'lib tur. Xo'sh. Hozir isbotlayman. Nima qilib isbotlaysiz? Isbotlayman. Hozir mana. Mana hozir mana. Oyog'ingiz bolam, oyog'ingiz bolam. Xo'p. Ana. Ana bola. Nima bo'ldi? Shpagat bo'ldi. Shpagat. Bori shu. Shpagat emasmi? Ota bu shpagat emas. Ha, yoshligimda zo'r edim do'st. Ha, zo'r edim, zo'r edim. Hozir ham o'zgarganim yo'q mana. Yoshligingizda qanaqa edingiz? Yoshligimda ham shpagat o'tira olmasdim, hozir ham o'tira olmayman. Yo, ota, ota to'g'risi. Yurtboshimiz aytganlar, vatan posboni kiygan libosi yarashi kerak, yarashish kerak, istarasi issiq bo'lishi kerak, jismonan sog'lom bo'lishi kerak. Bildingizmi? Sog'lomman men, bola. Yo'q, sog'lomman men. Hay, hay. Sog'lomman. Ota, sog'lomman. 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 Uni kampiriz o'qlovini o'rtasidan bo'lib zanjir o'rnatyapsiz-ku. Ey ota, ota, shoshmang. Olib qo'ying. Ota nima qilyapsiz? Ah, ah, ah. Ha. Zo'rsiz-ku, ah. Qani, qani, qani. Ha. U, ana. U, ana, ana, ana. U, ana. U, ana, ana. U, ana. Ota, ey ota, ota, lekin qoyil qildingiz, qoyilman. Baraka toping. Boshingiz omon bo'lsin. Qattiq tegmadimi sizga? Rostakamga tegib ketdi. Qurib ketsinlar, qurib ketsinlar. Ota, lekin-chi, haqiqiy o'g'il bola ekansiz.
Bir oyna verasiz mi? O'g'il bola deb ashula aytib bersam. Bugun bayramda o'ynaymiz. Bo'ldi. Hali bir oyna bering o'g'il bola degan ashulaga. Seni yo'lga kimastir seni ko'z qorachig'i deb asrar ayolini qizini bosaroqda izini yo'lga kimastir seni ko'z qorachig'i deb asrar ayolini qizini o'g'il bola Bir so'zlik bo'ladi u, mehnat qilar jim turmas o'g'il bola. Hamas joyda mi? Men shu taqalori yana yerga konsert tushdan boshlaysizlar. Tushib taqal, taqaling. Qattiq tushmadingizmi? Yaxshimi? Rahmat. Ko'z oldingiz xiralashmayaptimi? Paspon bo'lish o'zi mashakam bor. Ha, oson emas, oson emas, ota. Bayram, to'y xasham yaxshi narsa-yu. Lekin shu bayramlar bo'lish uchun, yurt tinch bo'lish uchun kimlardir hatto jonidan ham ketish kerak ota. Mana bir ukam bo'lardi. Vatan posboni edi. Oxirgi paytda ko'p tushimga kiradi ota. Ko'p eslaganimga ham bilmayman. Juda olijanob yaxshi yigit edi. Hamisha ham siz bilan men o'ylagandek emas ekan hayot. Ba'zan eng yaxshi ko'rgan odamlarimiz shu hayotni tark etib ketishar ekan ota. Topadı savaş. Bir sopulum bolsa nima
Sakılardım.